Salom alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, sizlarga endi o'zlar bilasizlar, bahor kelyapti, ekin-tekin ishlari boshlandi do'stlar. Optim joydan tereklarni ko'rsatyapman do'stlar. O'zimiz akadan, obunachilardan, Mahmudjon ukam, ishonchli tereklar bordi, obunachilaringiz bo'lsa, bir aytsiz, agar optim narxlarda kelishadigan bo'lsam, arzonroq qilib beraman deyapti do'stlar. Siz istagan hamma turdagi tereklarimiz bor do'stlar. Ekranda nomerlarini qoldiraman jigarlar, bemalol murojaat qilinglar do'stlar. Aytgan narxda, aytgan nima dedi? Nimada do'stlar? Kattalikda, hamda aytgan hisobda sizga ko'p desalar, ko'p, olsalar, oz bor do'stlar. Kelishilgan holatda chiroyli qilib do'stlar sizlarga beramiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar do'stlarim. Chotki qilib, mo'shli qilib sizlarga tereklarni tavsiya qilaman. Hozir ekib qo'ysangiz do'stlar, 10 yil, 15 yildan keyin tayyor pul bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar, rasmlargacha qo'yib qo'yganman va ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Akamiz Quvalik do'stlar, Quvadan o'zlari yetishtirgan, o'zlar o'z qo'llari bilan o'stirgan tereklarni sotmoqchi. Bemalol telefon qilaverasizlar do'stlar, hamda telefon qilib kelib olib ketishingiz mumkin. Rahmat, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin.